Mana akamiz uchinchi challengeimizda harakat qilib ko'rmoqchi, omadini sinab ko'rmoqchi. Aka, oting, birinchi imkoniyat ketdi. O'tib ketdi. Ikkinchi imkoniyat oxiri. Молодец, aka. Bu ham o'tib ketdi. Tezlab ketdi. Jiddi tezlab ketib qoldi. Qoladi mana shu. Qo'y. Qani aka, siz ham bir sinab ko'ring omadingiz. Birinchi imkoniyat ketdi aka. Tez o'tib ketdi aka. Yana bitta imkoniyatingiz qoldi. Ikki bor bo'lsa bo'lmaydi. Zo'r keldimi? Mana shu yaxshi keldi. Yaxshi keldi. Zo'r keldi. Keldi. Ha? Ha!